Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Assalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnsanlarını kıyamet günü de ikinci madde surge nafhar olgenden ki kaytetirilip adamlar mahşerge kadar yürüp ararkenler kafirler bir acayip görünüşleri duyuradı. Ular tırılgen joylarıdan mana şu tep-tekis qilib qo'yilgan yerga Alloh taolaning yomg'iri yoqqandan keyin ular xuddi o'simliklar o'sib chiqqandek yerdan unib chiqadilar dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. So'ngra ular mana shundagi bir yalang'och holatda, ba'zilari o'tdan bo'lgan libos bilan kiyingan holatda yurib borar ekan, kofirlar yuzlari bilan yurib boradi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam quyidagi oyatlarni o'qidilar. Estaizu billah, alladine yukşaruna ala vucuhihim ila cehennem, ulaike şerrum mekana ve adallu sabila. Yüztüben halları da cehennem tamange sudraladigen kimseler, ana öşeler en ahvali yaman ve bütünle yoldan azgen kimselerdir. Sahabalardan biri ya Resulullah, kanaklı bir adam yüzü bile yürüşü mümkün. Yani insan tasavvurge sığdıramıydı, yüzü bile yürüp barıştı yine. Şunda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ki, axir uni oyog'i bilan yurgizib qo'ygan zot yuzi bilan yurgizib qo'yishga ham qodir-ku dedi. Ya'ni bu qanday ko'rinishda bo'lgani Alloh biladi, lekin yuzlari bilan sodralib, yuzlari bilan yurib borishligi mana shu oyatdan ma'lum bo'ladi. Va nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyam va bukman va summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Ularning qiyomat kunida holat qanday bo'ladi? Alloh kimni hidoyat qilsa, bas o'sha hidoyat topguchidir. O'zot kimni adashtirsa, yo'ldan ozdirsa, ular uchun unga o'zga do'st madadkorlar topa olmassiz. Qiyomat kunida yuztuban hollarida ko'r, soqov, kar qilib tiriltirilamiz. Ularning borar joylari jahannamdir. Hech har qachon jahannam o'ti susaysa, biz ularga olovni lovullatib yuboramiz. Dunyoda ba'zi bir odamlarga Allohning oyatlarini o'qib berilsa, yuragi siqiladi. Eshitishni xohlamaydi. Ya'ni bu narsani xohlamasligini ochiqdan-ochiq aytadi. Kecha bir ukamiz aytib beryapti, mashinasini to'xtatgan ekan, bir odam chiqib o'tirib, Qur'on qo'yilgan ekan, ananingni o'chirib qo'y demiş. Ya'ni ko'ring, Allohning kalomi o'qilayotsa, o'chirib qo'y deydi. O'chirib turib tushuntirsa, gapirmang menga, kerak emas bu narsa deydi. Ya'ni bu qanday qalblarki, Allohning so'zini eshitgan paytda siqiladi. Kim bu qalblar? Allohning oyatlarini eshitganda, Allohning mo'jizalarini ko'rganda, xuddi eshitmagandek, ko'rmagandek yashagan kimsalar qiyomat kunida ko'r holatda tiriladi. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka wa nahshuruhum yawmal qiyamati a'ma. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas albatta uning uchun tang, baxtsiz hayot bo'lar va biz uni qiyomat kunida ko'r holatda tiriltiramiz. Qola robbi lima hashartani a'ma va qad kuntu basira. U Parvardigorim, nega meni ko'r qilib tiriltirding? Axir ko'rar edim-ku degan edi. Qola kazalika atatki ayatuna fanasitaha va kazalika al-yawma tunsa. Alloh aytdi u ko'zi ko'r bo'lib turilgan bandaga. Shunday. Senga bizning oyat mo'jizalarimiz kelganida ularni unutding. Bugun sen ham ana shunday unutularsan. Ya'ni ko'zingni yumib ko'r bo'lganmi? Bu kunda ko'zing ko'rgan bo'lsa ham dunyoda ko'r holatda tirilasan. Ko'zlari ko'r, hollari bir xor bo'lgan hamda yuzlari bilan jahannamga yurib boradigan kofirlarning ahvoli shu bo'ladi. Oyatlar kelgan, kitob tilovat qilingan, mavizalar bo'lgan, ibratlar ko'rsatilgan, lekin quloq tutgan emas. Beparvo tashlagan, qiyomat kunida bular ham Allohning rahmatidan beparvo holatda bir chekka tashlab qo'yiladi. Ular ko'r, kar, soqov va yuzlari bilan sudralib boradilar. Alloh taolo ularga zarracha marhamatini ko'rsatmaydi. Yawma yunfahu fis-suri va nahshurul mujrimina yawma izin zurqo. Ularning rangi qanday ahvolda bo'ladi? U sur chalanadigan kundir. U kunda biz jinoyatchi kofir kimsalarni ko'zlarini ko'k, ya'ni nursiz, yuzlari qaro bo'lgan hollarda yig'urmiz. Ya'ni Allohning azobidan qo'rqqanligidan ko'zida ko'klik, rangida qarolik paydo bo'ladi. Bu ularga tushib qolgan dahshatning bir holati. Ular o'zaro shivirlashib,
dünyada 10 gün güne turdinglar dediler. Biz ularning aytadigan sözlerini juda yaxshi bilirmiz. Ularning eng doğru yol tutgan donolari bir gün güne turdinglar dediler. 10 günce turdik dese eng aqllisi, eng doğru gapni gapirayotgani bir gün turdik dedi. İnsanlar mana shunday mahshargohga yig'ilib kelarkanlar, quyosh asta-sekinlik bilan pasayib yaqinlasha boshlaydi. Yaqinlashadi, yaqinlashadi, yaqinlashadi. 1 kilometr yoki 1,5 kilometr masofa kelib to'xtaydi. Ya'ni necha millionlagan kilometr uzoqdagi quyoshni yorug'i yerga qanaqa bir issiqlik beradi? Qanday yorug'lik issiqlik beradi? Mana shu yorug'likda kunduzi turib qolsangiz 1,5 soat qoqish chiqib qoladi, shoptolis chiqib. Endi bu 1,5 kilometr masofa kelgandagi tasavvur qiling insonlar ahvolini. Kuyib ketmaydi. Ölüp qolmaydi, çünkü ölüm yok endi. Ölüm bir marta bo'lar edi. Kullu nafsin zaiqatul maut. Dünyadaki her kança azab, meşakkat, her kança bir kıyna kattı bulmasın, bitti ölse kurtaradı insan. Lekin bu günde ölüm bu miydi? Ulardan ter oka başlaydı tanalardan. Mana şu halatta, ular terlerige, batıp durgen payetlerde, mumun kişiler, özlerinin enbiyalarının aldı da, ularge berilgen havuzlardan su uçup duradılar. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'da o kişiye berilgen bana zikirikegen Kavsar havuzu hakkıda yapıradı. İnne a'taynakel kavsar fasallili rabbike venher. Elbette biz sizge Kavsar'ını ata ettik dedi Allah Ta'ala. İmam Buhari ve Müslim kedirgen hadislerde Nabi sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Menin havuzumun uzunligi bir aylık masafaçalik uzağlıydı. Bir ayda kişi kança uzağa masafaga boralasa havuzun uzunu düşündük. Çekeleri tep tek kes. Yani törbütçek havuz bu havuz. Onun suyu sütten appakırak. Hidi müşkten körak şubayırak. İdişleri ise, su alıp içerdiğin idişleri ise, Osmanlı'daki yıldızlarının sanakıça. Ondan bir madde içken kişi, hergiz çankağını mergeni bilmiydi. Cennetke kirgeninde senge çankağışlık, peki aç kalışlığı yok yaptı Allah da Allah. İnsan nemi üçün yiyip, nemi üçün içerdi onda. Karnı açmasa, avukatta nemi giydi. Çankamasa nimaga suv ichadi? Kasar havuzdan bir marta ichgan kişi çankoq degan kasalni esdan chiqaradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadislarda aytadilarki, uning ya'ni Kavsarning suvi qordan ko'ra oppoqroq, asaldan ko'ra shirinroq, idishlarining adadi osmondagi yulduzlarning sanog'idan ko'ra ko'proq. Nabi sollallohu alayhi vasallam davom etadi shu hadisda. Xuddi bir kişi boshqalarini tuyalarini o'zini suv ichadigan hovuzidan to'sgandek, boshqa ummatlarni men qaytarib turaman. Faqat meni ummatim keladi deydi. Shunda sahobalar ya Rasululloh, bizni taniysizmi u kunda? Bizni taniysizmi deganda aytgan ekanki, ha deydi. U kunda sizlarda, hech kimda, sizlardan boshqa hech kimda bo'lmaydigan bir alomat bor. Nima edi alomat? Meni oldimga tahorat izlaridan, g'urron muhajjalin holatda ana shu qo'llaridan, oyoqlaridan, tahorat qilinadigan a'zolardan nur chiqqan holatda kelasizlar dedi. Tahorat sabab nurga ega bo'ladigan mana shu Kavsar suvidan ichadiganlarga mana shu muborak bo'lsin bashorat. Parvardigor mana shu bashoratingiz bilan bizga qilgan bo'lsin. Sutdan oppoqroq, asaldan shirinroq. Unda ikki tannov bo'ladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ikkita tannov mana shu hovuzga suvni quyib turadi. Bu tannovlarning boshi jannatdan chiqib keladi. Bu jannatdan oqadigan daryoki mahşer maydoniga bir havuz bo'lib to'kilib turadi. Bu ikki tannovni bittasi oltindan bo'ladi Rasululloh, bittasi kumushdan bo'ladi dedilar. Mana shu havuzdan bir marta ichgan odam qaytib chanqoq kasalini bilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Men meni oldimga qiyomat kunida men bilan zamondosh bo'lgan, hamsuhbat bo'lgan kishilar keladi, menga iymon keltirgan bo'ladi. Ular suv ichishlikka yaqin bo'lganlarida ularga ichinglar deb izn bermoqchi bo'lib turgan paytimda ular havuzdan birdaniga uzoqlashtiriladilar. Uloqtirib tashlashadi ularni. Shunda Parvardigoro, men ashoblarim deydi. Men ashoblarim deb aytaman deydi Rasululloh. Shunda farishtalar aytadi: "Ya Rasululloh, siz bular sizdan keyin nima ish qilganligini bilmaysiz. Rasulullohning ummati bo'lganlar uloqtirilyapti. Kim edi bular?" Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan Hajjatul Vado'da birga turib u kishiga iymon keltirib, musulmon bo'lib, lekin Rasululloh vafot etgandan keyin dindan qaytib ketgan murtadlar bo'ladi. Ular qaytargan, ular o'zgartirganlar deydi. Shunda Rasululloh, mendan keyin qaytganlar dindan uzoq bo'lsin,
uzoq bo'lsin. Rasululloh o'zi o'zlarini man qiladi. Demak, dindan qaytgan murtadlar kofirlar bilan birga bo'ladi. Insonlarning kutishi 50 ming yilga teng masofada insonlar mana shunday badanlardan terlar oqqan holda turadilar. Issiq tufayli shunday bir ter chiqib turadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, ulardan birini terlari topig'igacha turadi. Yana bittasini o'zidan chiqqan teri tizzasiga yetib turadi. Yana bittasini oqqan teri belgacha yetadi. Yana bittasini oqqan terisi ko'kragiga yetadi. Yana bittasini oqqan teri og'izigacha yetadi deydi. Yana bittasi o'zidan chiqqan terga botib cho'kib turadi deydi. Lekin o'lib qolmaydi. O'lim tugagan, o'lim bir marta bo'lgan. Ularning mana shunday holatlari 50 ming yil davom etadi. To Alloh taolo uni jannati yoki do'zaxi ekanligini hukmini aytgunicha bular mana shunday terlarga botgan holatda turadilar. Bu kundagi holatlarning yana bittasi dunyoda boy bo'lgan, qo'lida moli davlati ko'p bo'lgan kishilarning bir holatiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar Imom Buxoriydan, kimga Alloh mol bergan bo'lsa, uni zakotini bermasa, uning bu moli katta bir erkak ilon bo'lib tiriladi va u o'zini egasini aylanib o'rab turadi. U ilonning zaharli tishlari bo'ladi, ko'zining ustida ikkita qora belgi bo'ladi. Ilon egasini o'raydida, men seni molingman, men seni xazinangman, men seni xazinangman deydi. Nimaga xazinangman deydi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam keyingi oyatni o'qidilar. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahumullohu min fadli. Huwa khayrun lahum bal huwa sharrun lahum. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama walillahi mirasus samawati wal ard wallohu bima ta'maluna khabir. Bir ayt berishganida zakot beradigan bir muddat kelganda mana Ramazonda ko'pchilik ahli davlat kishilar zakot berishadi. Eshitganida shu narsani. Bir domlani oldiga bir katta bir davlatman kishi kelib, zakot bermas deb yo'llarini so'rab surishtirgan ekan. Agar manaqa bo'lsa-chi, bunda berasiz. Agar manaqa bo'lsa-chi, berasiz. Xullas 3 kun kelgan ekan. 3 kun kelib, bo'pti bermasiz, bo'lar ekan degan javob topamasdan, ha, estigina faloncha ming dollar deb chiqib ketgan ekan. Estigina. Mana ana zakot beriladigan Ramazon oyida turibmiz. Chunki mana juda ko'p savdogar odamlar, savdogar bular haqiqiy savdogar foydani ko'proq bo'lishini xohlaydi. Boshqa oilada qilingan savob bittaga yursa, Ramazonda 70 ta yuradi. Albatta Ramazonga kelib zakot berishdi, boylar o'ziga bir muddat qilib belgilab oladi. Bermaslik yo'li qidirilyapti. Xazina deb nima aytilinadi? Mana kanz deb arab tilida ishlatilmasdan, mana bizda xazina deganda yerda tayidagi narsa tushuniladi. Agar bir odam Alloh tomonidan katta bir da'vatga ega bo'lgan bo'lsa, uning zakotini bermaydigan bo'lsa, bermasdan qisib qoldi, moncha pul o'zimga qoldi-ya, bersam ketib qolardi deb o'ziga yaxshi bo'ldi deb o'ylaganga Alloh aytayapti. Alloh fazli karami bilan ato qilgan narsalarning zakotini berishga baxillik qilgan kimsalar hargiz bu qilmishlarini o'zlari uchun yaxshilik deb hisoblamasinlar. Yo'q, bu qilmishlari o'zlari uchun yomonlikdir. Baxillik qilib bermagan narsalari qiyomat kunida bo'yinlariga o'ralajak. Ilon ko'rinishida, dahshatli bir katta ilon, zaharli ilon ko'rinishida bo'yniga o'raladi. Barcha jonli jonsiz narsalar ketar va osmon va yer meros bo'lib Allohning o'ziga qolur. Axir Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardor-ku. Bermay qo'ydimi? O'ziga qoladi. Zakot degan so'zning ikki xil ma'nosi. Uni bo'sish deyiladi. Poklanishlik deyiladi. Bersang Alloh ko'paytirib beraman deyapti. Ishonmayapsanmi? O'zi asli bu pulni kim bergan edi? Alloh Karim. Alloh sahih zot. Berib turib bir yilda bir qirqdan birini bersang, aralashib qolgan ancha-muncha shubhali narsalarni tozalab beraman, yana ko'paytirib beraman desa, yo'q deyapti. Bu zakot Alloh taologa qurbonlik qilamiz, uni go'shi, qoni, juni, yog'i yetmaydi. Allohning karimligini ko'ring. Qodir bo'lgan odam qo'y so'ysin, qonni chiqarsin, go'shini o'zi yesin deyapti yana. So'yasan, o'zing yeb mazza qilasan, savobni men beraman deyapti Alloh taolo. Alloh shunaqa karim zot, lekin shuni ham qilmaydi insonlar. Uning mana shu ilon o'rab, zaharli tishlarini botirib, siqib qiynab turgandagi ahvoli 50 ming yil davom etadi. Bu hali jahannamga tushkichi bo'lgan, kutib turgandagi bo'ladigan azobi. Zakoti berilmagan boylik, mana arab tilida kanz, xazina deyiladi. Agar
Bir adamın milyar pulu bosa, lakin zakatını bereyken bosa bu pulunu, bu kenz değil mesela. Kenz deme, zakatı berilmegen pul hazine deyiladi. Nisabı yetken adam, hani palanca son pulu var adam nisabı yetti değilse, şu nisabı yetken adam zakat vermese şu pulu hazine boladı. Çünkü zakatı berilmedi. Ve bana şu hazine, zakatı berilmegeni için ilan körünüşte onu boynunu olup zaharlı içini batırıp duradı. 50 bin yıl. Şunun için zakat verirken adamlar, eğer pulu 10 bin olsa zakat verirken pulu, şunu 11 bin de hesaplayıp durup şundan faizini çıkarsın. Hala ya strahop gidip koyadı ya, ihtiyat çağıra. Çünkü bilgen bilmegen halde 5-6 sonunu yazmayan bol siz mümkün. Çünkü kembağalda faydasını oylayıp durup aşağı 10 bin somlanmaz. Mer 11 bin som kısalıp durup zakat verip koyar. Hiç kança parkı mıydı? Lekin adaşıp getirilgen bosa, aşıp kalırgen ve zakatı verilmegen bu pul hazine değil adı, kenz değil adı, kıyamette ilan bolu oraladı. Bu zakat verilgenle yetalıklı inerse. Az yine köpe yatırıp koyarıyorlar. Az yine köpe yatırıp koyarıyorlar. Özüyle geberi yapsalar. Allah Ta'a köpe yatırıp kayıtlar bir adı. İmam Müslim'in rivayetleri de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Her bir altın kümüş egesi, eğer onun hakkını ada kılmasa, o, bana şu narsa, o üçün olovdan bo'lgan sahifalarının tayyorlanishiga sabab bo'ladi. U bilan uning peshonalari, yonlari va ketlariga bosiladi. Mana shu o'tdan bo'lgan dazmol, o'tdan bo'lgan sahifalar yuziga, biqiniga va orqalariga bosiladi. Agar u sovib qolsa, jahannam yana qaytariladi. Va bu holat zakot bermagan boyni mana shu azoblanishiga yana 50 ming yil davom etadi. Hayvonlari bor odam, nisobi yetgan odam agar hayvonlardan zakotini bermasa, bu ham xuddi shu holatda bo'ladi. Inshaalloh ertaga qiyomat kunida mutakabbirlarning ahvoli qanday bo'lishi haqidagi suhbatimizni davom ettirgan bo'lamiz. Bir shuni aytib qo'yaman. Ertaga o'qiladigan narsamizdan. Dunyoda puli bilan odam nimasi bilan boshqalarning oldida kibr qiladi? Nima sababdan o'zini katta tutadi? Puli bor, yo amali bor, yo falonchilardan, yo pokinchilardan, mana shu narsalari bilan o'zidan pastroq bo'lgan odamlarni mensimasdan kibr qilayotgan odam qiyomat kunida de Rasululloh odam ko'rinishida yaraladi, lekin chimaradek kichkina bo'lib yaraladi deydi. Xuddi shu tepalagan, xor qilgan odamlarini oyog'ini ostida tepalanadi. Jazo gunohni jinsidan bo'ladi. Kibr qilganmisan, xorlanasan. Chunki kibr faqat Alloh taolaga xos bo'lgan sifatlardan. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته